Joriy yilning 19-sentyabr kuni 19:05larda 2006-yilda tug'ilgan bola Namangan tumani Mirishkor mahallasi hududidan o'tuvchi To'raqo'rg'on Ravuston temir yo'li bekatlari oralig'ining 81-kilometr 1-bekati temir yo'li izining yon qismida joylashgan 52-chi tayanch yuqori kuchlanishdagi elektr tok simi yog'ochiga chiqib, suratga tushmoqchi bo'lgan vaqtida 27500 volt elektr toki urib tan jarohati olgan va tuman tez tibbiy yordamning jonlantirish bo'limiga yotqizilgan. Bemor reanimatsiya kelgan paytda shok holatda bo'lgan, travmatik ikkinchi darajasi bilan bemorga ko'rsatilgan yordamlardan so'ng bemor shokdan chiqarildi. Bugun bemorni shoshilinch tibbiy yordam bo'limi xirurgiya postiga o'tkazildi. Bemorni holati stabil. Hozircha rejali muolajalar olyapti. Hayvonlarga ozuqa to'plash maqsadida aylanib yurgan yigitning qiziqishlarga erk berishi afsuski bundan-da ayanchli yakunlanishi mumkin edi. Poyezdga chiqib, simga tirmashib chiqdim. Yaxshi simni ochib joyida bor ekan. Ayizga qo'lini tegib shunday holatga tushib qoldim. Qarasam, doktorxonada yotibman. Shu o'rinda temir yo'l atrofida yashovchi aholini ogoh va hushyor bo'lishini so'raymiz. Hurmatli fuqarolar, belgilangan tartiblarga muntazam ravishda rioya qiling.